Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kirib kelayotgan bayram hammalarga muborak bo'lsin. Yangi yil yangicha baxt omad olib kelsin. Biz archa ko'rgani chiqdik, hurmatli do'stlar, obunachilar. Mana. Mana. Ko'rdinglarmi? Mana archa. Archani kattaligi ham katta, juda katta. Bilmayman nech metr ekan. Hozir yaqindan olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana poyezdlarimiz bilan ketyapti. Xullas, yangi yil bugun 2020-yil 31-dekabr, 21-yilga o'tar kechasi. Biz shaharga Sochi shahrida aylanib yuribmiz. Mana yangi yilga chiqdik. Mana. Mana archalar. Ko'rdinglarmi? Mana. Xullas, Dubay dukasi Sochida. Hozir Archan tagiga borib she'r aytamiz. Yoshlikda she'r aytganmiz, endi esdan ham chiqib ketgandir bu she'rlar. Hamma o'zbeklar, ruslar, tojiklar hamma shu yerda yig'ilgan, hamma shaydir. Archa tomosha qilgani kelgan. O'zbekistonliklar ham ko'p. Bizda oxirimizda. Во. Ке холонду бе? И за паровоз держит? Мана, біз арчан тага келе ап, біз көтер болу. Мана, арчан тага керіп келдік. Шучаке өзім көрген нәрселерді сілерге ұлаш мақчы болдым, да менем, мана арчан. Мана, біз арчан тага дамыз. Archa juda ham katta, balandligi. Qizita bir 10 metrni tepasida bo'lsa kerak. Archani juda ham bir katta yasagan mana. Atrofiga svetlar bilan mana. Ko'rdinglar? Archa juda ham dahshat bezalgan. Mana biz ham oilaviy archaga chiqdik-da, aylanib yangi yil arafasi. Hammani bayrami bilan tabriklaymiz. Mana. O akalar ham turibdi, ko'rdinglar? Mana. O akalar. Ko'rdinglarmi? Ular ham odam. Millisalar ham odam. Millisalar ham odam. Smotri, какая красота. Sindirdingiz-da, ulim, endi mashinani ko'tarib yuraverasiz, ulim. Ha? Mashinani ko'tarib yuraysiz. 1 minutlik o'y yangi narsa senga, ulim. Mana. Ha, milisalar haqida gaplashyapti deku. Milisalar ham odam. Ularda ham bola chaqasi bor. Ular ham nima deydi haligi tinchlikni saqlab turish uchun mana turishibdi. O, ko'rdinglar? Hamma ham endi yangi yil bayram. Ular ham mana yangi yil kuni ishda. Oilasida o'tirsa bo'ladi ular ham, to'g'rimi? Mana. Rasa chiroyli. Mana akalar mayda razbor qilyapti, ikkita bola. Ko'rdinglar?
Bangla vatkarlı güçlü adam içinde bunu hemen içinde Bangla vatkarlı daha adam içinde taşlar. Çünkü bana razbor kule yaptı vallahi. Ruskilerdi razbor kule. Her şey görünü yaptı mı her şey? Ben hazır. Ha, masbu polishibdi da ular gazni qilishganda. Mana archa. Mana. Ular yangi yilda masbu qolgani uchun nimaga olayapti? Razbu qilyapti. Nimaga ishtindi? Ko'chada yotib olib jinnilik qilyapti ekanda u. Ha, gördüler. Xullas yangi yil hammaga yangicha baxt omad olib kelsin. Mana akalar ham odam, mana ey belisalar ham odam. Bular ham ishni nima qilmaydi, tushunadi. Yangi yil bugun ashuncha hech kimga ishlamadi, deydi. Ular ham tinchlik saqlab vazifasi. Yangi yilda ham ishlashyapti, iloji yo'q. Yerga urdi ta mana archa. O'zbekistonda qanaqa bo'layapti archalar? Bizda mana mana shunaqa archa. Archa ko'rgani chiqqanmiz mana. Rasa chiroyli joylar mana aylanib ko'rsatamiz. Archalar. O ko'rdinglar mana. Tayyor bo'lib qoldi. Ikkita keldi akalar. Surbaydan deyapti. Surbetdan deyapti. O'zbeklar ham ko'p bu yerda ham. Mana poyezdlar. Mana meni o'g'ilcham. Mana shu meni o'g'lim. Aslar sen az ağa verdi mi? Urup, sındırıp, paçakla vurduk. Hani hakeler o köpeyip gitti. Hani bari şeye gelip hani dörtte beşte bu oldu hakeler. Gördüğün lan? Hani aşağı hakelerimiz var olsun. Hani yangi yilga endik shunaqa chiroyli qilib qo'yibdi archalarni. Salom salom hammaga, qalaysizlar? Sog'ligingizlar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Mana biz yangi yilda 400 bir o'zimizni ham ko'rsatib qo'yaylik videoga. Bugun faqat shaharni ko'rsatmoqchi edik. Yangi yilda ko'chalarni bezatilganlarini. Yangi yilda xullas yangicha kayfiyat hammada. Hallo kayfiyat. Biz mana Dubayning ukasi Sochi shahridamiz. Ko'rib turibsizlar mana shaharni. Hammalarga yangi yil muborak bo'lsin. Hammalarning xonadoniylarga yangi yil omad, baxt olib kelsin. Hozir biz sizlarga mana shaharlarni ko'rsatish harakatini qilamiz. Yangi yil bugun 31-dekabr 2020-yil. Mana ko'chaga, shaharga aylangan chiqdik. Bu shaharning nomi
Dubai'nin ülkesi Sochi. Xullas kalam, aziz dostlar, hurmatli akalar, ukalar, hammalarga yangi yil baxt, omad, oilaviy tinchlik, omonlik, hop kesin. Asono bola meni o'g'ilcha. Ano quyonchani oldida yurgan. Mana. Hozir bir shaharlarni ko'rsatish harakatini qilamiz sizlarga, xudo xolasa. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, videoyimiz nima deydi? Gap yoqish yoqmaslikda emas, to'g'risi. Bugun bir yaxshi yangi yilda bir o'zim ko'rgan joylar sizlarga ham Alhamdulillah. Abdushi bir ulashkim keldi. Yaxshi kayfiyat. Ko'rib bir maza qilib tomosha qilsanglar bo'ldi. Bizga like, payk hech nima kerak emas. Mana ko'ryapsizlar-a? Bemalol mana. Yangi yil juda bir boshqacha kelyapti. Biz ham 2 yil, 3 yildan beri O'zbekistonda yangi yil kutganimiz yo'q. Ming afsuslar bo'lsin ki. Yangi yilni O'zbekistonda kutolmayapmiz. Ota-onalarimiz yonida endi. Avvalo ota-onalarimizga ham uzoq umr so'raymiz Allohdan. Mana endi hozir nima deydi? Iloji boricha sizlarga bir yaxshi narsalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Prosta ko'chaga chiqib, yangi yil kayfiyatini hammaga bir nima deydi, ko'rsatish maqsadida video qildik, xolos. Bu ham ikkinchi Dubay, rosa chiroyli shahar. Qora dengizlarni bo'yi, mana fontan. Hozir archaga olib boramiz. Archani ko'rgan bo'lsanglar kerak, archani. Hammalar ko'rdinglar, archa juda ham chiroyli, rosa katta archa qilgan. Mana. Rosa chiroyli shahar bu Sochi ham. Kelib nima deydi? Hammani kayfiyati yaxshi, bayramona, zo'r, a'lo kayfiyatlar. Mana. Hamma o'zi bilan o'zi. Xullas kalom. Hamma bir-birini tabriklagan. Yangi yil kayfiyati zo'r, xullas kalom. Mana archa ko'rsatay sizlarga ham. Archa emas, fontan. Muzikaga chiqadigan fontan. Archa archa jon archa yaproqlaring ninacha atrofingda aylanib hayron qoladi barcha. Hozir qorboboni ham bir nima deydi? Qorbobo bilan ham suhbat qilishga harakat qilib ko'ramiz. Qorboboni o'zini topolmayapti hozir. Mana. Sinov bo'ldim deb yozib qo'ydi. Mana bu yerda KFC joylashgan, KFC mana.
Кепси. Xullas kalam. Hazır. Hamma narsani ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz sizlarga. Odam ko'p mana. Yangi yil zo'r bo'lyapti. O'zbekistonda qanaqa bo'lyapti bilmadik-ku. Lekin bu yerda zo'r bo'lyapti yani. Dahshat. Kanalimizga yangilar obuna bo'linglar, yaxshi-yaxshi videolar qo'yishga harakat qilamiz sizlarga yoqadigan. Mana. Shahar har doim shu holatda turadi. Yangi yil bo'lsa-yu bo'lmasa, bayram bo'lsa bo'lmasa shu holatda go'zal va chiroyli turadi. Вот mana. Qorbobo. Привет. С наступающим. Ketta mana qorboboni ham ko'rdinglar. Qorbobo ham videoga tushdi. Odamlari yaxshi, xalq yaxshi. Nima deydi? Muomalasi ham yaxshi hammaga. Zo'r bir xil muomala qilishadi. Haligi men zo'rman, men manmasramayapti, xullas qalam. Tanish, tanish, notanish hamma bir-birini bayram bilan tabriklab yuribdi. Yoshka na share. Biz ham butun O'zbekiston xalqiga yangi yil bilan tabriklaymiz. Hammaga yangi yil baxt, omad olib kelsin. Shu qatori ota-onalarimizga ham. Mana. Judayam chiroyli joylar, vabshe dahshat. Chiroyli joylar o'ta ko'p. Hamma bir-biriga "S наступающим" deb o'tib ketadi. Xullas kalam. Bizi videomuzu görüp durganlar. Kim ko'rayotgan bo'lsa, yangi yil sizlarga baxt olib kelsin. Yemin hozir siz ko'rib turibsiz, mana biz videomuzni ko'ryapsiz. Sizga baxt, omad. Shunaqa nima deydi haligi? Yangi yilda shirindan shakar farzandlar olib kelsin. Allohim farzandlar bersin. Hamma har bandaga yangi yilda zo'r bo'lsin, xullas, zo'r kelsin hammamizga. Водичку пойдешь смотреть?